Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana Kamina Rashidjon Farmonov. Bugungi videorolikimiz Sergeli mashina bozoridan Lacetti narxlari. Lacetti'ni har xildan ko'rasiz do'stlar. 6200 dan boshlab yaxshi stansiyadagi Lacetti'larni ko'rishga harakat qildim. Ko'proq egalaridan olishga harakat qilganman do'stlar. Albatta like bosib kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etayotgan barchalarga kattakon rahmat. Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Nima mashinalar ko'rishni xohlayotganmisizlar? Qo'limdan kelgancha Sergeli mashina bozoridan ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Barchalaringizga kattakon rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha videorolikni boshlaymiz. Arzonroq Lacetti avtomobildan so'ragan obunachilarimiz bor edi do'stlar. 12-yil avtomobil, 235 ming yurgan, ko'rayotganmisizmi? Kraskasi bor, kapot bilan krellosda kraskasi bor. 6,5 ming dollar narxi do'stlar. Yana telefon qilsangizlar, kelishsizlar bo'ladi. Avtomobil 1.8 benzin avtomobil, mexanika, ABS sistema joyida, konditsioner, hamma yog'i bor avtomobilni. Balonlari ham o'rtacha holatda, ko'rayotganmisizlar mana. Xo'p, CDX yozuvlari avtomashinani Euro deb yozib qo'yibdilar. Zavodidan gaplashdi. 200 qancha yurgan ekan? 253 ming. Bitta bagajni bosib boramiz. Bagajni ko'ramiz. 253 ming yurgan avtomashina. Oho. Qaniga? Ko'raylikchi. Pastlarni Bismillahirrohmanirrohim. Mana pastki holatlari ham yomon emas, yaxshi. Holatda avtomobilni. Mana. Xo'p. Kalinkalari ham holati yaxshi. Tosh uchgan. Kraskasi kapot krilo dedingiz o'ki. Kapot kriloda. Dorb-dorb bo'lmaganmi oldidan o'ki? Pulni 6,5 kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Bo'ldi, tushunarli o'ki. Kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz. Telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlan, protein, amino kislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urologik jihatdan o'ke, shamollash bo'lganligi asal pastalarimiz, farzandli bo'lolmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor o'ke. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Nomerlaringiz mana shu. Telefon nomerlari. Mana shu telefon nomerga telefon qilasizlar akamizga. 6,5 ming, 253 ming yurgan, 12-yil Lacetti birinchi pozitsiya avtomobil. Okay, rahmat. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilasizlar. Shu mayzalatsiya bo'lmagan. Qolgan informatsiyani telefon qilib olishlaringiz mumkin. Bizlar Lacetti Gentra qatorida biz. Qolgan. Videoni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, har xildan ko'rsatishga harakat qilaman. Gentra Lacetti qatoridan davom etdik do'stlar. Arzonroq, pul qulayroq Lacetti so'raganlar ko'p edi. 6,5 ming so'rashayotgan ekan Lacetti'ga, bermayotgan ekanlar. Yili 2009-yil. 330 ming yurgan avtomobil, metan gaz bor. Mashinada ko'rayotganmisizlar? 1.8 abyom, 3-chi pakalina gazla qo'yilgan. U yoq bu yoqda chaqa-chuqasi bor dedilar, petnolari bor dedilar. Udar yemagan dedilar, o'zim mashinam dedilar, bir pul mashina ekan. Avtomobil sustainas yaxshi. Balonlari ham, tishlari ham, protektorlari ham yaxshi, hali yurib beradi. Kamiga bir 50 ming probeglar yurib beradi, adashmasam. 2009 330 ming yurgan Lacetti 1.8. 6800 deyapman dedilar, kelishtirib beraman dedilar. Konditsioneri bor albatta mashinani. Xo'sh. Qani? 329 ming. Mana 329 ming kilometr yo'l bosgan mashina. Orqasi ochiq. Bu yerda petnosi bor dedilar, avtomobilning. 3-chi pakalina metan gaz, 90 talik. Metanda yuraveradi. Xolasizda benzinda o'tkazib yuraverasizda. 608 tepasida telefon qilasizlar. 6,5 tepasida telefon qilsangizlar, manimcha kelishib qolasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomeri mana. 93 392 88 77 nomerga 2009-yil Lacetti bor ekan, YouTube kanaldan ko'rdik deb telefon qilsangizlar bo'ladi. Pul qulayroqlardan iloji boricha videorolik davomida ko'rsatishga harakat qilaman. Like, podpiska bosishni unutmaysizlar.
2010 yıl Lacetti avtomobil dostlar. Pulu kulayroqlardan, yaxshi dastanalardan ko'rsatishga harakat qilaman. Avtomobil sakadiskala taqilgan, 2010 yıl 240 min yurgan. 7300 dollar deyaptilar. Avtomashinaning kraskasi bor, 2-3 ta joyda. Kichkina petnolar, kalenkalarda bor ekan. Xullas, keyin mana bu Krylosda kraskasi bor ekan avtomobilni. Ko'rayotgan bo'lsizlar, mana bu yaxshi sakadiskala qo'yilgan Mercedes-dagi Vossen diskala qilingan ekan avtomobilga. Xo'p. Metani ham bormi aka? 4-inch pakalina gaz bor ekan. Chixol poliglar bor avtomobilda, tayyor. Ko'rayotgan bo'lsizlar, tablosi ham tuning bo'lgan. Chiroyli qilib avtomobil. Mana orqasini ham ochib qo'yaman. 2010 yil metan gazlik avtomashina. Xo'sh. Oldiga sarpal to'shishgan ekan. Avtomat bo'lganda ham mana ABS sistema 4-inch pakalina gazlari bor, tayyor ekan. Avtomobil 3-inchi pozitsiya, esdan chiqmasin. Pozitsiyasi 3. Kraska oldi Krylo'da. 2 kalenkada. Mana. Metani bor avtomobilni. Xo'sh. Bu yerda anjomlar bor ekan. Motor qanday ekan? Korobka. 18 avtomat. 18 avtomat. Ishi yo'qmi? Yo'q. Xarajati yo'q hech qayerda. Qadoylari ham asotkimi? Shot. Xo'p, pulini qancha dedingiz? 703 oxiri. 703 bo'lishi. Bo'lish. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Bermaganimiz 7 ham berishdi, 7150 ham berishdi. Demak 703 bo'lishi. Bo'lishi. Xo'p, variantga bormi? 2003 yil. Yo'q, faqat naqd pulga. 241 ming. 241 ming yurgan, 2010 yil 18 avtomat korobka. Telefon nomeringiz? 99-925-95-77. 99-925-95-77 nomeriga. Barter yo'li bormi? Yo'q. Faqat naqd. Faqat naqd. Xo'p, bo'ladi. Aka rahmat. Aha, sağ olun. Kimga yoqsa telefon qo'yrasizlar. Lacetti 18 avtomat. Avtomobili. O'rtoqlar 3-inchi yil Lacetti avtomobili. Ko'rayotgan bo'lsizlar, avtomat korobkasidan bo'ladi. So'raganlar bo'ldi. 1.6lik bu. Xo'p. Oxirgi partiyada chiqqan, mashina benzinda yurgan, 230 ming kilometr benzinda yurgan dedilar. Balonlar qadarilgan, Michelin. Mashinaga Michelin yaxshi balon, ko'pchilik biladi, qimmat balon. Akfa Prince. Avtomobil, chixol, pollik, abagrev, hatto kesidenalarda. Mana qishda qiynalib qolmaysizlar. 231 ming probegi avtomobilni. Kraskasi yo'q, yo'qda bor dedilar. Xo'p, Lacetti 1.6. Shumka. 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 Krilogacha shumka. Kapotgacha shumka, polnisti shumka avtomobil. Tomigacha shumka bo'lsa kerak. Polni shumka ekan dogi. Kraskalari qanday dedingiz? Bitta bor, ko'raman. Ko'ra olasizlar bemalol. Suyaklar. Dar yemagan? Yo'q. Puli qancha? 8 ming. Kami bor? 7.5 ladan o'lchar. 7.5 dan tepasi. 7.5 tepasidan o'lchar. Bo'l, variant, barter. Yaqin emas. Bor. Telefon qilsa bo'ladi, so'ra. Telefon nomeringizni berib qo'ysangiz aka. 90 905 99-97. Xadavoy korobka motor ishlayapti. Hammasi yangi qilingan. Hammasi yangi qilingan dedilar. Motor ham yangi qilingan. Motor remont bo'lgan-a? Remontdan chiqqan, tayyor. Xadavoy Michelin balonlar bilan turibdi avtomobil. Kimga yoqsa, kimga qiziq bo'lsa, akamiz bilan bog'lanib pulini kelishaverasizlar. Aka. Rahmat, nazorat bersin. Mana avtomashina Lacetti 1.6. Holati yaxshi. Shumka polnisti. Yana Lacetti do'stlar 1.8 dan bo'ladi. 2011 yil 270 ming kilometr yurgan. Benzinmi aka bu? Gaz. Ha, mana avtogaz. Gazda qo'yilgan ekan, mana bu yoqda metan gaz ekan avtomobil. ABS tormoz sistemasi bor. Kraskasi qanday ekan? Kapot krilo 2 kalenka sepilgan. Kapot krilosida 2 kalenkasida sepilgan ekan avtomobilni. Xo'p, ko'rayotgan bo'lsizlar, balonlar holati ham o'rtacha. 7 so'm. Ketdi, chim ko'rsatib. Mana avtomobil eshiklari ham og'ir ekan. Lekin gaz. 3-pakalina gaz mashina.
kalitdi. Buramiz 270 ming. Bagaj ochiq. Mashina. Mana ustali metan zapravkasi orqada ekan. Avtomobil. Pul qancha so'rayapsiz aka? 7000. Kami boran kelishamizmi? Ha, kelishamiz. Variantga bormi? Yo'q, naqdga telefon qilishadi. Telefon nomeringiz? 93. 93 325 0550. 325 0550. 0550 nomerga telefon qilasizda faqat naqd pulga avtomobil. Bunisining narxi 7.5 ming dollar so'ralishi kami bor ekan. 2012-yil avtomobil 1.8. Bunisi ham, bunisi benzin adashmasam. ABS sistemalar albatta bor, delkor akkumulyator bor. Kapot krilo ikkita kalinkasida sepilgan, kalinkalarga tosh sepgan uchun sepilgan. Kapot krilosidan bugan kraska dedilar. Balonlari yumshoq. Xo'p, salonga qarasak, kardinal chexollar taqilgan ekan. Bismillahir rahmanir rahim. Pult avtomobilda bor, 257800 km yurgan. Pioneer mafon. Anaqa zadni kameralar, video registratorlar qo'yilgan avtomobilga. Xo'sh. Bagajda bo'lsamiz, mana bagaj ochiq degan belgi yonadi. Aqua print bo'lgan. Rusakis Optra orqada. Mana pastlar holati. Avtomobil. 7.5 o'tib berasizmi aka buni? Bir ikki so'm kami bor. Kelishamiz. Variantga bormi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga telefon qilamiz. 257 ming yurgan, ha? Benzinda yurgan. Xo'p. Telefon nomeringiz nechchi edi? 93. 93lik. 325. 325. 0550. 0550 nomerga. Barter yo'llari yo'qmi? To'g'rami? Barter gaplashamiz. Rahmat aka. Barterga bo'lsa telefon qilasizlar. Avtomobil 2ta Lacetti. Bir Lacetti do'stlar, yiri yaxshiroqlardan, oxirgi chiqqanlardan bo'ladi. 1.6 kraskasi bitta kalinka bilan orqa eshigida dedilar. Qolgan joylari top-toza ekan, yemagan, tiniq mashina. Avtomobil 1.6 avtomat korobka, 4-chi pokoleniya gazlik. Deganda ham mana GCV tangda Okean Svet, zavodskoy diski, balonlar o'rtacha. Xo'p. Avtomat, avtomobil. Eshiklarda shunka bor avtomobilni. Ko'ringlarchi. Konditsioner bor. Kalitlar joyida ekan. 270 ming probek yurgan. GCV rangda. Kod. Bagajgacha shunka adashmasam. Pastlargacha shuma izolyatsiya ekan. Ko'rayotganmisizlar? Chevrolet Lacetti 2013 bitta kalinka va eshik. Shundaymi aka? Bo'lgan joyida toza. 270 ming yurgan. 273 ming. 273 ming yurgan. Korobka motor qanday aka? Korobka motorlari yaxshi. Yaxshi. Motor remont bo'lganmi shunda? Yo'q, korobka motor qilinmagan. Motor ochilmagan hali? Yo'q. Xo'p. Puli qancha dedingiz? 8000 so'rayapmiz. 8000 so'rayapmiz. 7.5 lada mo'ljal. Shu atrofda pishadi. Variantga bormi aka? Yo'q, variantga. Faqat naqd pulga. Ha. Bo'lsa telefon qilasizlar. Telefon nomeringiz? 99lik. 99. 813 815 78. 95 78 nomerga barterlarga? Yo'q. Faqat naqd pulga. Naqd pulga. Bo'lsa yo'li bor. Avtomobil kimga yoqsa akamiz bilan beixtiyor telefon bog'lanaverasizlar. Aka, bozorni bersin. Sağ olun. Mana, Lacetti 1.6 dan yana ko'rsatishga harakat qilaman. 1.6, 1.8 hammasidan bo'ladi bo'lsa. Mana bu yoq. Gentra Lacetti qatori. Yana bir o'rta chiqsa, sizlarga ko'rsatib o'taman. Lacetti avtomobili, Lacetti so'raganlarga 2010-yil 1.8 avtomobillik Bars balon qo'yilgan ekan, o'zimizda ishlab chiqarilgan avtomobilga. Mana Euro diski bo'lganda ham avtomobil salon motor xonasiga qarasak
Etan gaz, 3 pakalini, 1.8 avion, dvigatel, mashinaning motori. Balonlari ham yaxshi hali. Xo'p, chixollar bor mashina. 3 pakalini gaz dedik. Rul koja qilingan. Mashina orqasi ochiq. Kraskalari qanday dedik aka? Krilo'da, Kalin'de var da, Nariok Parogu'da, kim bagajda? Krilo kaçtı? Oldu Krilo. Oldu Krilo, ön Krilo'da. Okey, yeme gel mi onu? Yok. Yeme gel. Bana. Pastarı çünkü, hakkım abiyle. Motor mu yemeydi ha? Remont. Fevralda remont qilingan. Xarajati yo'q-a? Xadovoy, korobka. Yaxshi, xarajati yo'q. Yaxshi. Mushoq mashina deyapti-da. Chexol qo'l qilingan ekan. Nomeringiz mana shu. 7200 kami bor-a? Kami bor. Kelishamiz. Mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar. Avtoelonga ham qo'yildimi aka? Avtoelonda ham topsizlar bo'ladi, Lacetti. Mana YouTube kanalimizda ham ko'rsizlar bo'ladi. O'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Yana bitta Gentra chiqdi do'stlar, navorot qilingan. Gentra tuning bo'lgan, ko'rayotganmisizlar? Anchagina rasxod qilingan, bir 5000, 10000 ketgan mashinaga. Yaxshi, ajal turibdi, uzoqdan ko'rinadi. Orqa bamperlar, xullas, poli mers salon. Mana qimmat diska balonlar qo'yilgan avtomobilga 18lik 215 R40 R18lik diska balonlar qo'yilgan. Eng qizig'i Mercedes salon bo'lgan. Mana ravon faralar qo'yilgan. Oqiga ham cho'tki yetadi, ko'rayotganmisizlar? Bamperlari ham yasalgan avtomobil. Xullas. Siz salonni alohida ko'rsataman. Polni shunka bo'lgan, yo'qda Pioneer magnitofonlar bo'lgan. Avtomobil mana polni taglarigacha shunka, usli tillar 2 ta, Mercedes fara, qimmat diska. Wow. Paroglarigacha chiqarilgan avtomobil. Bismillahirrahmanirrahim. Bitta Gentra olsam do'stlar, mana shunaqa tuning qilaman, to'g'risiga. 16 ekan, o'g'il. 16. Ko'ringlarchi, avtomat korobka. Kraska stop toza ekan, 205 bar. Pioneer mafon, Mers deflektor. 4 ta tablo qo'yilgan, bu yerda tablo qo'yilgan. Xo'sh. Bayoqlar tomlar polni alkantara qilingan ekan. Merski rul qilingan. Signallar qo'yilgan, tablo qo'yilgan. Xullas. Vashi. Mers obshivkalar bo'lgan. Mana shu obshivkalar o'zi ham anchagina turadi. Hozir orqasini ko'rasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Mana orqalaridagicha tablolar mavjud. Orqalarigacha Вообще, orqalar Mercedes obshivkalar bo'yotibdi. Mercedes barlar. Tomosha qilinglar qani. Mercedes Gentra. Oke, qancha ketgan? Taxminan navorotiga, oke. Qancha ketgan? Pulni qancha so'rayapsiz o'kiz? 15. 15.5 kami bor. Kelishamiz. Xo'p. Yili 16. 81.000 yurgan. Kraskasi yo'q. Polinavorot, Mers. Mers bo'lgan. Motoriga pavk qo'yilgan, ha? Pavk qilingan, pavkni ko'rsatib ketaman. Xo'p. Tortish ancha o'zgaradi do'stlar. Mana, mana bu yoqda pavk qo'yilgan, taydan ko'rayotganmisizlar? Xo'p. Bu avtomat, avtomobilimiz. Вообще. Gentra'ning zo'ri bo'lgan. Tepasida lyuklar o'ziniki ekan. Aka nomeringiz nechchi? 98. 308 81 11 nomeriga telefon qilasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, kimga yoqsa, aka bilan bog'lanasizlar. Avtomobil. O'rtoqlar, 2018-yil Gentra. Avtomat, 3-chi pozitsiya. Hop, 46000 probek mashinada. Yumshoq balon demoqchi edim, o'zini balon ekan, radnoy balonidan. Avtomobil bez gaz, radnoy, zavodskoy. Nima bo'lsa, o'sha hamma narsasi bor. 21-yilgisi bilan bir xil. Avtomashina. Hop, saloni. Mana avtomat korobka. Bu yoqlar, holatlar,
Disklik maşina. Kalitte yok ekan. Rul. Xo'p, kojamas rul, oddiy rul. Kraskasi aka? Toza. Yo'q, o'zidan. Kraska toza. Xo'p. 46 ming yurgani? 46 ming probegi. Mana. Kraskasi toza, 46 ming yurgan bo'lsa 2018 dedik-ku. 2018. Ha, yo'q, ochib turasizmi? Xo'p. Pul qancha aka? 11800 bo'lishi? Bo'lishi 18. Avtomobil 10400 aka. Ha? 10400. 19 ming yurgan. Telefon nomeringiz necha aka? 97 767 2200 nomerga. Yo'q, hoz keldim. Bu 14 mi aka? Kam bormi? Qancha dedingiz? 10400. Bu 14 mi aka? Qancha yurgan dedingiz? 19000. 19000 yurgan, ha? Kraskasi yo'q-a? Toza. Toza mashina. 10400 kelishtirib berasizmi buni? Telefon qilsa. Variant kelib berasizmi o'ka mashinalar? Faqat naqd pulga sotamiz, ha? Bo'ldi. 1400 bu uyda turganmi aka endi? 19000 yurgan? Ha, yurmagan. Yurmagan. Balon qo'yilgan ekan, ha? Balon, akkumulyator, chexol narsalar bor ekan. Balonlar qo'yilgan, yumshoq balon. Mashina Gentra 1.5 obyom benzin mashina bez gaz. Bu mexanika korobka. Zato kam yurgan avtomobil. Chexol avtomobilda. Mana. 10400 dollar kami bor. Chexollari ham bor. Xolasizga telefon qilasizlar, zapaskasi ham tushmagan. Kimga kerak bo'lsa, kimga albatta qiziq bo'lsa. Aka, generalni davernus degan narsalar bo'ladi. Telefon qilsizlar bo'ldi. Aka, rahmat. Telefon qilishlaringiz mumkin. Xolasizlar 18, xolasizlar 14 jentra, buni 86 ming, 46 ming, buni 19 ming yurgan. Biz yana davom etamiz jentralardan.